Futbolchimizdan ajoyib harakatlar. Hojmat Erkinov Al-Vaqtadagi debyut o'yinida golli uzatmani amalga oshirdi. Cristiano Ronaldo UFC 298 turniri oldidan Alex Volkanovskini qo'llab-quvvatladi. Abduvohid Ne'matov: "Biz bugun maydonga faqat g'alaba uchun tushamiz." Barchangizga assalomu alaykum, qadrli futbolning ashaddiy muxlislari. Futbol olami kanaliga xush kelibsiz. Do'stlarim, eng qiziqarli va so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib, video uchun like nuqtasini bosib qo'yishni unutmang. Hojimat Erkinov Al-Vaqtadagi debyut o'yinida golli uzatmani amalga oshirdi. Birlashgan Arab Amirliklari chempionatining 13-chi tur doirasida Al-Vaqta klubi o'z uyida Al-Shajra klubini qabul qildi. Bahsning 31-chi daqiqasida mezbonlar hisobni ochishdi. Uchrashuvni asosiy tarkibda boshlagan Hojimat Erkinovning uzatmasidan keyin Nurullohi to'pni darvozaga joyladi. Otabek Shukurovning sobiq jamoasi esa 2-chi bo'limda hisobni tenglashtirdi. Mazkur hisob o'yin oxirigacha o'zgarmay qoldi. Erkinov bahs oxirigacha maydonda harakat qildi. Uning harakatlari 7.6 balga baholandi. Bugungi durang tufayli Al-Vaqta o'z ochkolarini 21 taga yetkazib, jadvalda 5-chi o'ringa ko'tarilib oldi. 4-chi o'rindagi Shajra hisobida esa 23 ochko mavjud. Videoroligimiz hamkori BrickSpet xalqaro bukmekerlik kompaniyasi. Eng katta koeffitsentlar, tezkor to'lovlar va eksklyuziv bonuslar. Bizning promokodimiz orqali ro'yxatdan o'tgan obunachilarimiz uchun 300 dollargacha bo'lgan bonuslar. Bularning barchasini qo'lga kiritish uchun kommentariyadagi ssilka orqali ro'yxatdan o'ting. Promokod FUT65. Cristiano Ronaldo UFC 298 turniri oldidan Alex Volkanovskini qo'llab-quvvatladi. Kaliforniyaning Anaheim shahrida 18 fevral kuni UFC 298 turnir bo'lib o'tadi. Turnirning asosiy jangi yarim yengil vazn toifasi vakillari Aleksandr Volkanovski va Ilya Topuriy o'rtasida kechadi. An-Nasr hujumchisi Cristiano Ronaldo Volkanovskini qo'llab-quvvatlab, uning Instagramdagi sahifasi postiga "Olg'a chempion" deb izoh qoldirdi. Volkanovski so'nggi bor 2023 yilning oktyabrida Islam Makhachevga qarshi jang qilgandi va 1-chi raund tayoq nokautga uchragandi. Ilya Topuriy esa 2023 yilning iyun oyida Josh Emmetga qarshi oktagonga chiqib, hakamlar qaroriga ko'ra g'alaba qozongandi. Abduvohid Ne'matov: "Biz faqat g'alaba uchun maydonga tushamiz." Osiyo Chempionlar Ligasi nimchorak final bosqichidan o'rin olgan Nasaf va Alayn uchrashuvidan oldin bo'lib o'tgan matbuot anjumanida darvozabon Abduvohid Ne'matov ham ishtirok etib, o'z fikrlarini aytib o'tdi. "Bu qiziqarli va yaxshi o'yin bo'lishiga umid qilyapmiz. Biz bahsga tayyormiz. O'z uyimizda bo'ladigan o'yinda g'alaba qozonish uchun maydonga tushamiz." Al-Ayn klubining kuchli va kuchsiz jihatlarini murabbiylar bizga tushuntirib berishdi. "Raqib jamoa safida standartlardan foydalanadigan futbolchilarni o'rgandim degan umiddaman. Xudo xohlasa diqqatliroq bo'lishga harakat qilaman", deydi Abduvohid Ne'matov. Do'stlarim, ushbu videoroligimiz orqali sizning e'tiboringizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Futbol olami kanalidan yiroqlashmang. Ertangi videoroliklarda ko'rishguncha.